Ko'ynagingiz Mana yaltir yultir zo'r ekanda, ana raqqosalar ko'ynagiga o'xshab yaltiroq, a? Boshqacha ekan. Ha, rosa, ha, shunaqa zo'r ekan. Ya ha? o'xshar ekanda, onasi shunga o'xshaydi dedim. Xolos, mana qarang, mana. Qanaqa raqqosa? Qiz, nima dedim men sizga? Nima, qaysi raqqosani gapiryapti? Kallangiz joyidami? 60 ga qarab ketyapti. Qanaqa raqqosa? Qanaqa raqqosa? Hazillashib gapirdim, прикол qildim. Qilmayman chuchvara. Chuchvara qiling, kichkina kichkina bo'lsin. Qilma. Raqqosalar qulog'iga o'xshagan lok lok yutadigan bo'lsin. Qayerda ko'ruvdingiz raqqosani qulog'ini? Hazillashdim, chuchvara. Chuchvara tezlashdim, qiz. Aylanib ketdi, aylanib ketdi. Nargis chehra oramijon, ko'zlaringni yashir. Mani qulog'imga qarab ayting. Mana, mana raqqosa haqida gapirayotgandim. Mana raqqosa qulog'i haqida gapirayotgandim. Mana raqqosa yonog'i haqida gapirayotgandim.